Keling, qaysi mevadan beraman? Olma bor, nok bor, anor bor, bunisi olmadan bor, banan bor. Qaysidan beray, aka? Qaysi, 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 qaysi? Keling, keling, aka, qayerga ketyapsiz, qayerga ketyapsiz? Uka, man sani zo'rg'a tushunyapman, клиент tushunmayapti. Uka, ertadan ishga kelmay qolgan, boshqa joyda ishlagin. E, aka, nima deyapsiz, nima deyapsiz? Insonmisiz? Yaxshi ishlayapman-ku. Harakat qilib ishlayapman. Pul kerak, aka, unaqa qilmang. Yo'q, bugundan demadim, ertadan kelmay qolgan. Jo'ra, yana ishdan haydab yubordi. Hamma chayka chayka deydi. Nima qilay, ishlashim kerak. Qiynalib ketdim. Jo'ra, nima qilay, nima qilay? Hali onang tez gapirmaydi, dadang tez gapirmaydi. Bu yoqda nimadir не то ketyapsan, bir dadangdan so'rab ko'r. Senga faqat hazil bo'lsa bo'ldi. Yo'qol, yo'qol, yo'qol. Aka, qarang, shuni tushunmayapman-da. Necha mahaldan ichilar ekan bular? Ha, qarang, qarang, aka, men birinchisini 3 mahal ichasiz, ikkinchisini 4 mahal, uchinchisini ovqatdan keyin ichasiz. Oshqozonni yomon qilib qo'yishim. Tushunasiz, tushunasizmi, tushunasizmi? Aka, shu o'rtada yana boshqa dorixona yo'qmi? Yana shunaqa bo'lyapti. Nimaga, nimaga, nimaga? Aptekadan bo'shatib yubor, jo'ra, ishlashim kerak. Nima qilay? Maslahat ber, maslahat ber. O'sha gap, san bir dadangdan so'rab ko'rishing kerak, lekin. E, senga hazil bo'lsa bo'ldi, uraman hozir. Tit, tit, yo'qol. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Lider Burgerga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Menyuda nimalar bor? Hot dog, lavash, katta lavash, kichkina lavash, gamburger, chizburger. Nima? Hot dog, lavash, katta lavash, kichkina lavash, gamburger, chizburger. Ey, to'g'risi, gapingga umuman tushunmayapman. Ma, shunga yozib bera qolgin. Ha, yaxshi. Hot dog, lavash, katta lavash, kichik lavash, chizburger. Yozuving ham buncha tez, ey. Dada, dada, sizdan bir nima so'ramasam bo'lmaydi. Man ishimga charchab ketdim. Nima uchun men tez gapiraman? Siz unaqa gapirmaysiz, onam unaqa gapirmaydi. Nima uchun aynan men shunaqa gapiraman? Menga shuni tushuntirib bering. Tushunasizmi? Tushuntiring, tushuntiring, tushuntiring. Ha, endi bolam, xafa bo'lish kerak emas bundan. To'g'rimi, qo'shni? To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Dadang gapiga qo'shilaman. Dadang to'g'ri gapiryapti. Bundan xafa bo'lma, jiyan. Dadam tezga qo'sh Man hazillashib aytgandim lekin.